Ko'nglimga bir narsani tugib qo'yganimda, shu uchun bir onajonimga bir gazetadan desam ham bo'laveradi, bir chiroyli ustoz shoirimiz Muslimbek Yo'ldoshev she'rini o'qib oluvdim. Agar ruxsat bersalaring, o'shani bir o'qib beraman sizlarga. Onajon, onajon, bu galgi yurak so'zimni senga bag'ishladim, senga, azizim. Yo'q, yo'q, so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim, senga, azizim. Sen meni yaratding, rahmat onajon, hadya qilding meni yorug' dunyoga. Yaratding, bag'ringdan bag'ishlading jon, ko'zimni to'ldirding nuri ziyoga. Qancha so'qmoqlardan o'tding yetaklab, oshno qilding meni hayotga, elga. Ba'zan izlaringdan bordim emaklab, sen meni boshlading insoniy yo'lga. Ba'zan sen parvona, men chiroq bo'ldim. Sen chiroq bo'lganda bo'ldim parvona. Koyisang yig'ladim, erkalasang kuldim. Shu zayl bag'ringda ulg'aydim ona. Senga ikki qo'llab talpindim doim. Ba'zan belanchakdan, ba'zan beshikdan bag'ringga intildim, quyoshim, oyim. Ba'zan devor osha, ba'zan eshikdan. Ha, senga intildim, intildim senga. Qalbim bog'liq ekan qalbing toriga. Men senga intildim, sen esa menga. Shukr qilay dunyoda onam boriga. Qo'llarim ko'ksimda qilaman ta'zim. Sen axir qalbingdan qon berding menga. O'zingdan o'zimman, ko'zingdan ko'zim. Sen axir joningdan jon berding menga. Farzandlik burchim bu, sening qoshingda egilaman boshim yerga yetguncha. Bir umr parvonang bo'lay boshingda, dunyodan ko'z yumib tamom o'tguncha. Derlarki, onaning ko'ngli bolada. Nafas ololmaydi ona farzandsiz. Derlarki, bolaning ko'ngli dalada. Nafas olarmikan farzand onasiz? Ba'zan beparvoroq bo'ldim onajon, seni tashlab ba'zan ketdim yiroqqa. Begona yurtlarda yurdim har zamon, faqat sen chidading achchiq firoqqa. Ming qulluq olamni tanitding menga. Aqli seroblikda daryo ekansan, ming qulluq odamni tanitding menga. Bag'ri keng ufqsiz dunyo ekansan. Kel bag'rimga bosay, ey ulug' inson, oppoq peshonangdan o'pay volidam. Senga ta'zim qilsin zaminu zamon, sen bunga haqlisan, ey nuri diydam. Qaniydi tabiat qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sening umringni. Rozidim onajon, iloji bo'lsa, senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalbingga qalbimning kuchin, qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Oralab qolibdi sochlaringga oq, ol mening sochimning qoralarini. Tishlaring tushibdi xo'rsinma biroq, ol mening tishimning saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin onajon. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgin onajon. Onajon, qay birin olayin tilga, men uchun chekmading ne-ne zahmatlar. Mehr bulog'ingdan ichdim sharbatlar, o'zing yemading-u yedirding menga. O'zing kiymading-u menga kiydirding, gavhari shamchiroq tuyuldim senga. Doim atrofimda aylanib yurding, muqaddas insonsan, ulug' insonsan. Aslida insonni yaratgan onam, olamga murabbiy, zaminga jonsan, zamonga nur ziyo taratgan onam. Qabul et onajon yurak so'zimni, senga bag'ishladim bugun azizam. Yo'q, yo'q, so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim, ey. Nuri diydam. Ming bor rahmat. Ozgina vaqtlaring olgan bo'lsam, uzr so'rayman sizlardan. Sovg'alarni tabriklab olaman.